Assalomu alaykum aka-ukalar. Mana bugun 6-iyun 24-yil. Xudo xolasa mana Uklan qishlog'imizning qabristonida hashar ishlari boshlanib ketdi. Yana ustolar keldi. Alloh rozi bo'lsin hammasidan. Mana Samar Gilavni usto. Mana yigitlar qishloqda Madamin, Hasan, Yo'ldosh akaning o'g'li, otini ham bilmayman. Fazl akaning o'g'li. Mana hasharlar davom etyapti. Qishlog'imizning qabristonida hamma yigitlar ishlayapti. Mana Muzaffar aka, Ulug'bek aka, Shodiyor aka, Halim Bratishka. Mana qabristonni hamsiyasi Ergash. Ha, yigitlar hashar zo'r bo'lyapti. Ko'pchilikda baribir. Mana Soliyev G'ayrat aka. Butun hamma ishini yig'ishtirib kelgan mana shu yerda. Javohir mana Zafar aka o'g'li. Malades bu ham xizmatda traktor bilan ham, mashin bilan ham qishlog'imizda chiqib, Xudoga shukr, spes texnikalar ko'p. Ancha shu ham yengillik bo'lyapti. Yodgor aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum debdi. Ertaga 7 esingizdan chiqmasin. Ertaga 7. Hashar oshiga yozdirgansiz-ku. Eslatib qo'y. Esingizdan chiqqan bo'lsa debman. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Endi bloglarni esidan chiqqandan keyin aytib bo'ldi-ku. Bir nomer bormi? Hammaga noter. G'ayrat aka, qayerda bo'lsa siz tushyapsiz-ku videoga? Men videoga olganda ketib kelyapti-da bo'lmasa. Iyun sanasi Uklan qishlog'i qabristonida hashar oshi bo'lyapti ustolarga. Hamrayev Akmaljon mana hashar oshi qilib beryapti ustolarga. Alloh rozi bo'lsin ustolardan ham, hammalaringizdan ham. Yoqimli ishtaqa hammaga. Muzaffar aka mana. To'g'ri. Uyg'un, Jafar, Ulug'bek aka, Xayr aka, Sanat. Qishlog'imizga birligiga iloyim ko'z tegmasin. Erta mana yigitlar 20 yildan keyin bizlar yoshda bo'ladi-da, ko'rsa o'zini yoshligini videoni qiziq bo'ladi. Shuncha ariq bo'lgan ekanman deb. Nima bo'lgan ekan deb. G'ayrat aka qo'l ko'tarib qo'ying. Ha, shunday. Ammo kalla oxirda oldim. Kalla oxirda. Mushayib qilmang deysan-da. Dep yesalang uyalmanglar ey. Bugun deyapman-da, kechgacha. Buyurun gapir. Hammalar charchamaysiz. Sendan ham intervyu olishimiz kerak. Hammaga katta rahmat. Alloh rozi bo'lsin. Mana Akmal jo'ramizdan ham osh pishirib kelgani uchun. Qishloqdoshlardan mana shuncha hashar bo'lyapti. Hamma har tarafdan mana shu yordam qilib yotibdi. Rahmat hammaga. Kimdir texnikasi bilan, kimdir qo'li bilan. Biz ham bitib qoldi, yigitlar g'ayrat qilib ishlayotibdi. Mana o'zi tugatdi, navesdi. Yigitlar bu yoqda ariq kavlab
nima qilyapti, mana turbani hozir tashlaymiz, suv ketadigan qilib. Turbalar olib kelganmiz. Qishloqimiz yigitlariga katta rahmat. Bugun ancha yigitlar keldi, malades. Kecha mana gruppada gapirdik. Shtrixni bilmaysanmi? Oppoq mamday turibdi, ruchka. Shtrix bo'lishi, qara yog'baqlarni. Mana shunaqa. Bugun yigitlar ish qilib ancha ishladi, malades. Hayır, bu gapiring. Kim ular? Tarixga. Ha. Mana qishloq yigitlariga katta rahmat. Mana Foziljon bo'lib, mana Samariddin hammasi mana shu yerda bosh bo'lib, qosh bo'lib. Mana bir 30-40 kishi hashar bo'lib bugun ishlab yotibdi. Shu ishlay desangiz, ana qilsangiz bosh yo'q, o'tiring bu gap berib o'tirsangiz bo'ldi deb bolalar, yigitlar ancha ishlar bitib yotibdi. Mana bu buyoqlari qozilib boryapti. Ana u oportop suvlar tualetga qarab, tualetlarga akva eshiklar qo'yildi. Naveslar bitdi mana bugungi ishlar. Ertaga mana Shibiyonga taylandi, o'rta ko'chaga tekislandi, betonga tayyor turibdi. Stoyga qo'yishlarga. Mana qiyot katta rahmat. Naves bitdi bugun mana. Ha. Endi darvozasi bitsa, mana shu yer yopilsa ancha yaxshi bo'lib qoladi. Shunday. Darvoza purish kelmadimi? Yo'q, hammalaringizga katta-ko'p rahmat e'tibor uchun. Mana kimnidir farzandlari kelib ishlayapti, o'zlari Rossiyada, otalari, onalari yoqdan pul taylagan bo'lsa, farzandlari ki mana Xudoga shukr lapatka qo'yib, qo'liga birov tunika yopib, strapelar qo'yib, qishlog'imiz bolalari ancha bugun hashar ishi zo'r bo'ldi. Ana shunday birlashib tursak yaxshi bo'ladi. Hammalaringizga katta-ko'p rahmat. Qabriston hasharida qishlog'imizni odamlariga, yigitlariga gap yo'q. Hashardan qochmay mana kelib turibdi mana. Bu yerda eng faollardan aylar Halim akamiz bor. Har kun hashar boshlangani berishida. Mana bu yerlar ham kek qisqartib, chiroyli qilyapti tashqi taraflarini ham. Bo'ldi. Yetadi. Sen haydab kel, ichkariga haydab kel.